Bir qorindan talashib tushgan aka-ukalar, bir-birini xo'p suygan opa-singillar, ro'zg'or deya o'zin aldab yurganlar, jigarlarim, oqibat ham onlayn bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqda endi bordi keldilar, oldingida yo'q piyoda yugur yeldilar. Mehmon kelib ostona supur sidirlar, jigarlarim, mehmon ham onlayn bo'ldi. Mehmon kelmas deb issiq choylar yo'q, oldiga qo'yishga issiq nonlar yo'q, eshik taqillasa turishga hatto toqat yo'q, jigarlarim, ostona hatlash onlayn bo'ldi. Avvallari birgalashib o'ynab yurardik, yugurardik, yelardik, shodon kulardik, hatto kech bo'lganini bilmay qolardik, jigarlarim, shodlik ham onlayn bo'ldi. Ko'p kulsang ko'p yig'larsan deydi xalqimiz, bejiz emas ekan bunday naqlimiz, hatto ko'zlar uchrashsa ko'rdir ko'zimiz, jigarlarim, mehr ham onlayn bo'ldi.